Romitan tumanida bugun 15885 nafar tabiiy gaz iste'molchilari istiqomat qiladi. Ularning 385 nafari ulgurji iste'molchilar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Aholi gaz jihozlaridan foydalanar ekan, shubhasiz o'zi hamda atrofdagilarning xavfsizligiga ham e'tiborli bo'lishi lozim. Bu borada soha vakillari targ'ibot tadbirlarini davom ettirishmoqda. Xodimlar tomonidan gaz jihozlari texnik ko'rigining o'z vaqtida o'tkazilishiga alohida e'tibor qaratilar ekan, har bir xodim fuqaroga undan to'g'ri foydalanish zarurligi haqida ham tushuntirish bermoqda. Shuningdek, qo'yilgan talablar, majburiyatlar, vazifalar keng tushuntirilyapti. Iste'molchilar tomonidan murojaatlar kelib tushmoqda. Texnik xizmat ko'rsatish majburiymi, majbur emasmi degan murojaatlar kelib tushmoqda. Vazirlar mahkamasining tegishli qarorlari mavjud. Yiliga bir marta majburiy, bir marta profilaktik xizmatlarni o'tkazimiz kerak. Kuz-qish mavsumini betalofot o'tkazish maqsadida bo'limimiz xodimlari chilangarlar tomonidan yillik texnik ko'rik va revizorlar amalga oshiriladi. Bugungi kunda tumanda iste'molchilar tomonidan foydalanishda bo'lgan 32680 dona gaz jihozlari bo'lib, shundan 15564 dona 2, 3 va 4 komparagli gaz plitalari, 15425 dona isitish pechlari, 12468 dona suv isitish hamda 4887 dona isitish qozonlarini texnik ko'rikdan o'tkazish rejalashtirilgan. Joriy yilning o'tgan davrida 6225 ta aholi iste'molchilarining 13 mingdan ortiq uy ichi gaz jihozlari nazoratdan o'tkazildi. Shundan 6225 dona 3 va 4 komparagli gaz plitalari, 6170 dona isitish pechlari, 4987 dona suv isitish hamda 1915 dona isitish qozonlari texnik ko'rikdan o'tkazildi. Tez-tez ishlab turgandan keyin qotib qolishi mumkin, gaz chiqish ehtimollari bo'lishi mumkin. Shuning uchun mutaxassislarni o'zlari kelib ko'rikdan o'tkazib tursalar, talabga muvofiq bo'lar edi. Aholi hamda ulgurji iste'molchilarning gaz jihozlariga texnik xizmat ko'rsatish davomida xavfsizlik qoidalariga rioya etish borasida tushuntirish ishlari ham olib borildi. Yuqorida mutaxassis aytib o'tgandek, aholi tomonidan bir qator murojaatlar ham kelib tushyapti. Jumladan, aksariyat aholi texnik ko'rikdan gaz jihozlarini o'tkazishda o'z boshimchalikka yo'l qo'ymoqda. Natijada turli baxtsiz hodisalar yuzaga kelmoqda. Shu bois har bir iste'molchi, xoh u aholi bo'ladimi, xoh u ulgurji iste'molchilari, barchasi o'z vaqtida gaz jihozlarining texnik ko'rigiga e'tibor qaratishi hamda mutaxassis nazoratidan o'tkazib turishi lozim.